Sizlarda ham shunaqa sochlar tiqilib, suv tiqilib qolayotgan bo'lsa, sizlarga zo'r mahsulot ko'rsataman. Yaqinroq kelinglar, judayam zo'r mahsulot, zo'r средство. Mana oldin qaynoq suv quyib olasizlar, ketidan mana shu krotimiz bilan olasizlar. O'zi ham rosa barakali bo'ladi. Bittasini olsanglar, butun hamma kanalizatsiyalarni tozalab chiqsanglar bo'ladi. Effektini ko'ryapsizlarmi? Вообще bomba. Effektlar. Yana bitta повтор qilasizlar, уже sochlar kamayib, yirib oqib ketdi. Tegi ham oppoq bo'lib qoladi, hozir ko'rasizlar. Yana bitta повтор qilamiz. Mana qaranglar effektini. Suv quymasam ham mana shunaqa effekti zo'r bo'ladi. Oppoq bo'ldi. Mana shu zo'r средство. Zakaz bersanglar, Telegramdan bersanglar bo'ladi. Sifatlari вообще zo'r. Mana shunaqa yarim litrda, yarim kilo bo'ladi. Judayam sifatli narsa, ham barakali bo'ladi.